Kirası 3400 lira. Bu odaymış gibi olacak. Bu 12256. 3300 lira. Assalamu alaikum aziz dostlar. Selamünaleyküm İbrahimcan İsmail. Bugünkü videomuz telefonlar hakkında bo'ladi. Ma'lumot o'rnida biz Shahrixon shahri mobil center Zatullo akamizning Redmi telefonlar do'konidamiz. Assalomu alaykum. Zatullo aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Xo'p, aziz dostlar, bu yerda har xil turdagi telefonlarimizdan bor. Ya'ni imenni sizlar qaysi telefonni so'rasanglar, barcha turlaridan bor. Yana bir yangilik eslatib o'tamiz, bu telefonlar Premoy Koreyadan keltirilar ekan. Xo'p, qiziquvchilar uchun bu telefonlarni variant sifatida ham berishar ekan. Zatullo aka, endi shu telefonlarni narxlari haqida ozgina ma'lumot bersangiz, albatta qiziq bo'ladi muxlislarimizga. Qayerdan boshlasak qulay bo'ladi? Astomondan boshlaymiz, kichkinalaridan mana. Hop. Bu telefonimiz mana Samsung Galaxy S8. Galaxy S8 variantimiz. Samsung Galaxy S8 xotirasi 64 bo'ladi. 6 ga 64. Hop. Batareykasi 3000 amper bo'ladi. Xotirasi 64 tali. Aha. Narxi 160 dollar. 160 dollar. 160 dollar. Hop, yaxshi. Shu beramiz bunga. Ozgina o'tib berishar ekan. Ana endi mana shuni endi bu rangi servis berib, mana qizili mana. Bu ham xuddi shunaqa. Aha. Bu ham xuddi o'sha. Bu ham 160, bunisi 165. Buni ham ozgina tushib beramiz, kelishib turib beraveramiz. Yaxshi. Pamyeti necha bilan? Bilan bir xil. 64 bir xil. Yaxshi. Buyam bunasi aziz 64 bo'ladi, nima xotirasi 64 bo'ladi, ichki xotirasi. Ishlashlari yaxshi, Redmi ga qaraganda kachituvasi yaxshiroq bularga. Interneti, ya'ni ishlashlari ancha tezroq Redmi lardan ko'ra. Endi mana shuni plusi bor. S8 plus, Galaxy S8 plus bo'ladi. Ekranlari yon boshdan tushgan Edge ekran deyiladi. Bu ham xuddi shunaqa. Pamyeti 64, arzusu 4 bo'ladi. 4 ga 64 GB. 64 bo'ladi. Hajmi, ko'rinishi ozgina uniki kattaroq xolos. Uni plyusi ichi kattaroq bo'ladi, nusi xichamroq bo'ladi. Narxlari necha bo'ladi uni eslatib ketamiz. Narxi 170 dollar. 170 dollar. Bu ham xuddi shunaqa. Bu ham xuddi o'sha bir xil. Aha. Uchib qoldi zaryadkasi tugab qoldi. Ko'rinishi ideal holatda. Ko'rinishi mana holatlari xudo xohlasa ideal ekan. 170 dollardan. 170 dollar. Qiziquvchilari bo'lsa, misol agar sotuvchilar bo'lsa, olib sotganlar bo'lsa, kelaveradi, narxlarni tushirib beramiz. Misol assortimentga 5 ta, 8 ta, 10 tagacha olsa, narxlarni chiroyli qilib beramiz. Optim narxlari beraverasiz. Narxlari bor ekan. Yaxshi. Bunisi Galaxy S9. S9. Galaxy S9 Samsung Galaxy. Bu ham xuddi shunaqa koreyski, yevro qilingan, prashivka qilingan, ikkita SIM karta tushadi. Yaxshi. Bu ham xotirasi 64, operativki azulari 4 bo'ladi, 4 ga 64. Batareyasi 3400 bo'ladi. 3400. 3400 zaryadkasi misol internet aloqalar bilan ishlatsangiz, ertalab 100 qilib olsangiz, kechgacha yetadi. Masalan, uyga kirgancha bemalol yetaveradi. Aha. Narx qanaqa endi buni? Bularni narxi 190 dollar. 190 dollar. Kami bor, bularni ham kelishtirib beraveradi. Yaxshi. Endi bu yerdagilar asosan bu ishning variantlari asosan. Ha, bular misol ishlangan, ishlanibcha unaqa ko'p ishlanmagan, u darajada ozgina ishlatilgan. Aha. Yaxshi. Holatlarni o'zini turishidan bilan turibsiz bo'laveradi. Bu gold rangli mana xuddi shu S9 ni mana GCV'si bor, ko'ki bor ekan. Aha. Atpechatka bo'ladi ularda, yuzga ochiladi. Hop. Qanaqa bular? U bilan bir xilmi? Bir xil. Bu ham S9, bu ham S9, faqat rangida farq bor. Yaxshi. Keyingi telefonimiz xuddi shu telefon
qora ranglari. Assortiment ranglar bor demoqchiman. Gold bor, qora bor, bardoy bor, keyin ko'ki bor. Yaxshi. To'rt xil rangi bor. Narxlari ham bir xil? Narxlari bir xil, narxida naqasi yo'q. Yaxshi. Mana Galaxy S10imiz bor. Bu oq rangi, bu qora rangi. Qorasi oq. Galaxy S10imiz. Galaxy S10. Aha. 8 plus 9 gördük endi bu 10 idi mashinasi. Hop. Bular qanaqa bo'libdi? Bunimizning narxi $300 kami bor ekan. Xotiralari chi? Xotirasi 128 bo'ladi. Operativka 8 bo'ladi. 8 ga 128. Uni batareyasi 3500 bo'ladi. Aha. Yaxshi. Ishlashlari ancha yaxshi tuz. Mana endi keyingi telefonlarimiz. Bu qora rangi, mana oqi. Bu endi S10 Plus. S10 Plus variantlarimiz. S10 Plus bu mana. Bu ham xuddi shunaqa, S10 ga qaraganda hajmi ozgina kattaroq bo'ladi. Xotirasi bir xil. 128. Ichki xotira Asus 8 bo'ladi. Operativkasi shunaqa. Yaxshi. Kameralari hamma yo'q. Ulardan ko'ra tiniq. Kamerasini ko'ryapsizlar. Anchagina kachtivinni. Xo'p, narxlari qanaqa bo'lyapti aka endi buni? Buni ham narxi shu bilan bir xil, S10 bilan bir xil. Juda yaxshi. Ana endi keyingi telefonlarimiz. Biz mana endi S10 5G degani. S10 5G. S10 5G. Buniki Asus'u, bu ham 8 bo'ladi. Ichki xotirasi va pamyati 256 bo'ladi. Yaxshi. S10 5G bu aka bitta sim karta o'qiydi. S10 5G degani sabab 5G o'qiydi degani bu. Interneti 5G degani. Bizda hali 5G interneti yo'q. Endi xudo xolasa, agar 5G interneti kirib kelsa, 5G internet ishlayveradi. Bitta sim karta tushadi. Bularda ikkitalik bo'lmaydi. S8, 9, 10, S10, S10 Plus'larda ikkitalik hisob bo'ladi. S10 5G'li o'zi bittalik bo'ladi. Ikkitalik bo'lmaydi. Ular klassifika qilib ikkitalik hisob bo'ladi. Endi bu xuddi shuni mana qora maloshni suvetda S10 5G bu ham xuddi shunaqa. 8256. Yaxshi. Narxlari ham bir xil bo'lsa kerak. Narxlari bir xil. Xo'p, narxlarini eshitibsizlar. Keyingi telefonlarimiz. Keyingi telefonimiz mana Samsung Note 8. Samsung Galaxy Note 8 bo'ladi bu. Asosan igravoy bo'lib chiqqan. U 6 ga 64 bo'ladi xotirasi. Holatlarini ko'raverasiz. Ko'rinishi ideal. Ekranlari super AMOLED. Batareykasi mana hozir ko'rsatdim batareykasini. 3300 amper ekan. Bular o'yin o'ynagani yaxshi chiqqan bular. Yaxshi. PUBG shunaqa o'yinlar chiqyapti. Internet orqali. PUBG ishqibozlari olib bemalol foydalanishingiz mumkin. Narxini aytib qo'yamiz uni. Narxi $190. $190. Bu ham xuddi shunimiz, Galaxy Note 8. Xuddi shu bilan bir xil, faqat rangida farq bor, uni holatlarini ko'rasiz. Hop. Holati yaxshi. Urilgan, qishilingan joylari yo'q, hamma yo'q, go'zal. Narxi bir xil. Bu ham $190. Bu ham $190. Pamyatini ham eslatib qo'yamiz buni. Pamyat 64. 64. 64. Shun bilan bir xil. Yaxshi. Endi mana Note 9imiz. Galaxy Note 9. Bu ham Galaxy Note 9. Hozir Note 8ni ko'rsatdim. Endi bu Galaxy Note 9 bu. Buniki ham pamyati 128 bo'ladi. Hop. Pamyati 128, Asus 8 bo'ladi. 8 ga 128. Bu ham xuddi igravoy bo'lib chiqqan shu 8 bu 9 bu. Aha. Nech bilanda bular? $240. $240. Holatlarini ko'ring. Holatlari zo'r.
Ad peçetke var yüzde açıladı. Aha, IPFS'lere, ad peçetkelere joyda. Yaxşı. Keyingi telefonumuz? Keyingi telefonumuz Galaxy Note 10 bunisi. Aha. Bunimiz endi bu o'ta ham kuchli bo'lib chiqdi bunisi. Bu 12256. Ichki xotirasi 256, ASUS'i 12256. Yani gap yok. Demek igravoy telefon qilib bemalol foydalansa bo'ladi. Bu igravoy o'zi notlar qon igravoy bo'lib chiqqan Note 8, Note 9, Note 10, Note 10 Plus ya bir o'zi ko'rsataman. Note 10 o'zi. Bu necha pul aka endi? Bunun 350 dolar. 350 dolar. Neyse. Note 10 5G. Note 10 5G. Bitta sim karta tushar ekan. Ana endi keyingi telefonumuz Note 10 Plus ondan. Note 10 Plus. Hozirgini Plus'u, Note 10 Plus hajmi undan ko'ra kattaroq. Bu ham xuddi shunga o'xshab 12 ga 256 bo'ladi. 12 ga 256. Narx qanday farq qiladi? Peçetki ekranda 100 da bo'ladi. 100 ga ham ochiladi, ad peçetki ham bor. Aha. Narxi bu 430 dollar. 430 dollar. Narxlarimizdan tushib beramiz, kelishtirib chiroyli narx beramiz. Juda yaxshi. Hop, ana endi keyingi telefonlarimizdan. Keyingi telefonimiz endi Samsung. Samsung A50 ga. A50 bor. Hop, korobka dokument zaryadchilari bor, 220 dollar. Aha. Yaxshi, pamyatlari qanaqa buni? Pamyati 64 tarik. 4-ga 64-lik. Yaxshi. Ola rangi. Birinchisi bor, birinchisi 5-ga. Bu ham 4-ga 64. Buni hech narsasi yo'q. Korobka dokument yo'q. Tashqi kopiya berilaveradi, ishonchli. Hop, 100% ishonchli. Narx qanaqa, bir xilmi? Narx 1.900. 1.900 so'm. Yaxshi. Mana Samsung Galaxy A32. Samsung Galaxy A32. Ekran super AMOLED bo'ladi. Hop. Xotirasi 4-ga 64. Aha. Kamera 64 megapiksel. Yaxshi. Buni ham korobka dokument zaryadchik bor. Narxi 220 dollar bu. 220 dollar. A 50 bor. Versiyasi endi xol. A 32 ekan. Keyingisi Galaxy bu Redmi Note 10 esa bu. Note 10 esa bu 15 kun ishlatilgan. Bu ham xuddi shuna. Korobka dokument zaryadchilarigacha bor. Hop. Xotira bu ham 64. 4-ga 64. Hop. Oldida anaqalariga salafonlari chiqib hal olinmadi. Lekin salafon. Demak, yaxshi 10 kuncha ishlatganda 230 dollar. 230 dollar. Yaxshi, mana Note 10 ni bu ishning variantini so'raganlar. Ko'rishimiz mumkin. Ana endi Note 10 imiz o'zi bor, Redmi Note 10 o'zi. Hop, bu ham ishlangan rabochi. Korobka dokument zaryadchilarigacha bor. Radmo o'ziniki zaryadchilar, ya'ni imekalar ro'yxatdan o'tgan hamma telefonlarimiz. Aha. Bunimiz 1.800.000 so'm qilib beramiz. 1.800.000 so'm. Xotira 64, 4-ga 64. Aha. Yaxshi. Redmi Note 8 Pro. Redmi Note 8 Pro. Redmi Note 8 Pro. Bu 6 ga 128. Aha. Korobka dokumenti yo'q, pasport kopiya beriladi. Hop. Agar narxi 2 million so'm, agar narxini kelishib qolsak, zaryadchi qo'shib beriladi. Zaryadchi ham yo'q. Aha, juda yaxshi. 6 ga 128 fotora. Keyingisi bu Redmi Note 8 T. Aha. Korobka dokument bor. Fotora 32. Hop. Xo'p, ko'rinishi yaxshi holatda. Narxlari qanaqa? Narxi 1.350.000 so'm. 1.350.000 so'm. Yaxshi. Ana endi keyingi telefonimiz. Keyingi telefonimiz Redmi 9K. Xotirasi 32 buniki. Mhm. Batareyasi 5000 amper, 5020.
narxi 1 million 100 ming so'm korobka dokument yo'q. Biz korobka. Yaxshi. Ana endi navbatdagi telefon 7A. 7A degan telefonimiz pamet 32 3432 bo'ladi xotirasi. Bunisi 850 ming so'm. Buning korobkasi yo'q. Ko'p telefonlarimiz korobkasi yo'q bo'lgani bilan ishonchli, lekin o'zimiz tanishlardan olgan telefonlar o'zimizdan olgan, o'zimizga qaytarib oldik. Yaxshi. Samsung Galaxy A40 deydi. Samsung Galaxy A40. Bu ham 4G operativ, ASUS 4 bo'ladi, xotirasi 64 bo'ladi. Batareyasi 3100 bo'ladi, ekran super AMOLED. Bo'skar o'pka 1 million 250 ming so'm. 1 million 250 ming. Galaxy A8. Xotirasi 64. Korobkada dokument bor, zaryadchi yo'q. Narxi 1 million 250 ming so'm. Yaxshi. Holatlari yaxshi. Ideal. Yaxshi holatda. Endi Galaxy A6 Plus. Galaxy A6 Plus. Salafan tortilgan ko'rinadi. Xotirasi 32, otpechatka bor. Yuzga ochiladi. Yaxshi. Narx qanaqa? Narxi 1 million so'm kami bor. 1 million kami bor. Ana endi navbatdagi telefonimiz. Hozirroq qoldi. Yangilarimiz ko'p edi, sotilib kamayib qoldi. Yo'qdagilar yangi ekanda, demak. Yo'qdagilar yangi. Yangilar yana keladi. Mana Samsung Galaxy A40 bu. Narxi $265. $265. Yangi ishlanmagan imekalar ro'yxatdan o'tgan, xotira 64. Yaxshi. Keyingisi Galaxy Samsung Galaxy A52. Bu ham ishlanmagan telefon, hali SIM karta solinmagan, faqat korobkasini kreditga olib chiqib, bizga sotib ketgan. Korobkasi yo'q. Sotda yo'q, lekin ishlanmagan telefon. Yaxshi. Nech pul aka bu? Buni narxi $340. $340. Korobkasi yo'q, zaryadchilar qo'ygan narsalar bor. Ro'yxatdan o'tgan, ishonchli. Yaxshi. Ana endi navbatdagi telefonimiz. Galaxy Samsung M31. Bu yangi partiya. M31'ga qaraganda M31 ancha kuchliroq chiqdi. Batareyalari ham quvvatroq, operativkasi 6128. Ishlashida farqi bor. Yaxshi. Yangi bu ishlanmagan. Bular qanaqa bo'lyapti? $270. $270. Endi aka sizda M62 variant ham bormi? M62 tabiiy ham keladi, yaxshi. Demak, M62 ni ham topishda iloji bor ekan. Samsung Galaxy A22. Hop, yangi. Hop. 6128 xotira. 6128. Batareyasi 5020. Registratsiya, ya'ni imekalar o'tgan registratsiya bo'lgan, ro'yxatdan o'tgan. Nech pul endi? Bir servis xizmati ham bor. $280. $280. Yaxshi, ana endi keyingi telefonimiz. Telefonimiz Galaxy A21S. Hop. Buniki ham shunaqa pechatka bor. Rangi oq bo'lgan. Xotirasi 32. Ichki 32 pamet. Batareyasi 5000 amper A22 bilan bir xil. Narxi $210. $210. Yaxshi. Oxirgi partiyalari qoldi. Uje 21S'lar yangi chiqmay qo'ydi. Oxirgilari qoldi. Az dostlar, 21S'lar uje ishlab chiqarilmay qo'yibdi. Shu oxirgi versiyalar ekan. Samsung Galaxy A14. Pechatka bor, yuzga ochiladi. Xotirasi 32, 3432 bo'ladi. Bu ham yangi. Bu $170. $170. Yaxshi. Xo'p, keyingi telefonimiz.
Galaxy A02. Hop. Bu yangi versiya, yangi chiqdi bular. Galaxy A02 batareyasi 5000 amper, xotirasi 32. Pechetka yo'q bunda, yuzga ochiladi. Spichka yangi. Hop. Narxlari qanaqa buning? Narxlari bu $140. $140. Yaxshi. Hop, ana endi Redmi Note 10. Note 10 S hozir ko'rganimiz rabochiy, bu yangisi bu. Aha. Hop, xotira 64 ishlanmagan. Yaxshi. O'zi ochib ishlatadi. Narxi $255. $255. Redmi Note 10 S. Yaxshi. Redmi Note 9. Bir xil bular? Bir xil. Aha. Rang 2 xil. Redmi Note 9. Hop, 2 xil rangi bor. Bu ham batareyasi 5000. Hop. Xotirasi 64, to'riga 64 bo'ladi bu ham. 5020 batareya, xotira 64. Narxi $195. $195. 2 xil sveti bor. Dollar. Ana chiroyli svetlaridan bor ekan. Yaxshi. Pechatga bor, yuzga ochiladi. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Ana endi Redmi Note 8 2021 versiyasi. 2021 versiyasi bu. Imekalar o'tgan, ro'yxatdan o'tgan. Xotirasi 64 uniki. Aha. Rangi mana tomni siniy ekan. Rangi bor. Bunun narxi $195. $195. Bu ham yangimi? Bu ham yangi. Ha, bu ham yangi variantlar. $195 ekan. Yaxshi. Endi aka, shu o'rinda so'rab qo'yamiz, agar internetdan xaridorlar chiqadigan bo'lsa, dastavka qilish imkonimiz bor. Bor, imkoniyati bor, dastavkamiz bor. Dastavka imkoniyati ham bor. Dastavka imkoniyati bor, kiyimizda yana bitta. Telefonlar bizda varianti ham sotiladi. Faqat telefonlar emas, uy jihozlari ham beriladi. 3.5 oyga variantga beriladi. Aziz do'stlar, eshitib turibsizlar. Do'konda. Hop, telefonlardan tashqari uy jihozlari ham variantga berilar ekan. Mana o'sha nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Va bu yerda yoqqan telefonlarni bemalol xarid qilib foydalanishingiz mumkin. Azizlar, ko'rib turibsizlar, bugungi ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Agarda sizlarda ushbu telefonlar haqida qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol komment yozib qoldiring yoki akamizning nomerini videoni sarlavhasiga joylab qo'yamiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zingizga yoqqan telefonni xarid qilib olishingiz mumkin. Albatta, kanal nomidan chiqsanglar, aytilgan narxlardan 5% chegirma o'tib berishar ekan. Demak, do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Doimo salomat bo'ling.